Распаковка chi, qizlar, Oriflame juda ham yaxshi ko'raman, sababi juda ham mani лак-линка lari ham, даже Oriflame yozuvi bor, chiroyli упаковка da keladi bu narsa. Вот, ochib olamiz. Man qizlarim mandan ko'ra bular shoshiladi. Документ чек, коробка olasizlar mana shu holatda, ya'ni qo'ldan qo'lga o'tib kelmaydi tovar. Bemalol ishonib заказ bersanglar bo'ladi. Qaranglar. Man shuncha yaxshi ko'raman. Детский vitamin, bu bolalarni immunitetini kuchaytiradi, xotirasini kuchaytiradi. Обязательно farzandlaringlarga olib ichiringlar. Даже klientlarimiz aytishadi, man bolam siyib qo'yardi, siyib qo'yish to'xtadi deyishyapti. Juda ham ko'p onalar shunday deb video chiqarishdi. To'g'risida, haqiqatdan shunaqa. Mana bu yerda наклейка joyi bor, shu joyini ochib o'qisanglar ham bo'ladi. Halol degan sertifikati bor. Multivitamin bu. O'zim uchun pudra, пробник chalar подарка ga kelibdi va soch краска si, juda ham yaxshi ko'raman.